Assalomu alaykum kanalim obunachilari. Videoni oxirigacha kuzatib boring, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. O'zbekistonda endi farzand tug'ilgandagi suyunchi puli hammaga ham berilmaydi. O'zbekistonda 1-apreldan boshlab farzand tug'ilganda beriladigan bir martalik nafaqa puli birinchi farzand uchun barchaga, ikkinchi farzand uchun esa farzand tug'ilgan paytda ijtimoiy himoya yagona reyestriga kiritilgan oilaning a'zosi bo'lgan ayollarga rasmiylashtiriladi. 4-mart kuni Vazirlar Mahkamasining 110-sonli O'zbekiston Respublikasi hukumatining ayrim qarorlariga ba'zi ijtimoiy nafaqalarni to'lash tartibini takomillashtirishga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Bu haqda Norma xabar qildi. 2024-yil 1-apreldan boshlab farzand tug'ilganda beriladigan bir martalik nafaqa puli birinchi farzand uchun barcha ayollarga, ikkinchi farzand uchun farzand tug'ilgan paytda ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimiga kiritilgan oilaning a'zosi bo'lgan ayollarga rasmiylashtiriladi. Qolgan barcha holatlarda nafaqa to'lanmaydi. Nafaqa olish uchun arizani Davlat xizmatlari markazi orqali berish mumkin. O'zgartirish Vazirlar Mahkamasining 2023-yil 20-oktyabrdagi 550-son qaroriga 4-ilova tug'ilganlikni qayd etish bilan bog'liq kompleks davlat xizmatlarini ko'rsatishning ma'muriy reglamentiga kiritilmoqda. Eslatib o'tamiz, bola tug'ilganda beriladigan bir martalik nafaqa miqdori mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori 70,3%. Hozirda 738.150 so'mga teng.